Arsenal mag'lubiyatga uchradi va natijada hamma narsa o'zgarib ketdi. Manchester City ikkilanmadi. Tashabbusni o'z qo'liga oldi va Londonga borib Chelsea ni 3-0 hisobida yutib qaytdi. Endi oradagi farq 6 ochko va City bitta o'yin kam o'tkazgan. Manchester City'ning bu safargi g'alabasi eng muhimlaridan biri. Bu shunchaki g'oliblik emas, Arsenalning mag'lubiyatiga berilgan javob edi. City Arsenal kabi mavsum davomida peshqadamlik qilmadi, lekin ular Arsenalning eng nozik joyidan ushlab qo'yib yubormayapti. Aprel. Ular aprelning nimaligini Arsenaldan ko'ra yaxshiroq bilishadi. Arsenal esa bosimning ta'siridan chiqib keta olmayapti. Ishonch kam, qat'iyat yetishmaydi. O'ynashdan oldin o'ylash ko'p. Mavsumning burilish nuqtasi mana shu yerdan boshlanadi. Chelseaning mag'lubiyati ham o'ziga qimmatga tushishi mumkin. Chunki Chempionlar Ligasi uchun kurashdagi nazoratni yo'qotdi va kuchli beshlikdan ancha pastga tushib ketdi. Jadvalning pastki qismida Tottenham yutqizdi. West Ham g'alabaga erishdi. Nottingham Forest esa yutqazmadi. Natijada Tottenham xavfli zonaning o'ziga tushib qoldi. Uning yaqinida emas, shundoqqina ichida. Bu vaziyatga hali Manchester United ham ta'sir qiladi. Agar Leedsni bugun yutsa, pastdagi bosim yana ham kuchayadi. Bu hafta oxiri 33-tur. City Arsenalni qabul qiladi. Katta tomosha ana shunda yuz berishi mumkin. Zero bu Angliya Premier Ligasi. Hammasi joyida bo'lib ko'ringanida, hammasi bir onda o'zgaradi. Mavsum davomida nimaiki barpo etgan bo'lsang, bir oydayoq yo'qotishi mumkin.